narsa. Mana stadionlarimiz bor. Ha, o'shalarga yarasha sportchilarimiz yo'q hozir. Mana boksyorlarimiz bor, lekin zo'r futbolistlarimiz yo'q. Mana O'zbekiston terma komandasi bu yil jahon chempionatida qatnasha olmadi. Qatnashmaydi endi. Nima sababdan? Chunki yo'q hech kim. Yangi yil komandasi taqib ketgan, o'rni fermerlarga bo'lib berdi-ku. Xullas, unisi ham unday bo'ldi, bunisi bunday bo'ldi. Bitta Mirjalol Qosimov bordi, u ham pensiyaga chiqib trener bo'lib qutulibdi u ham. Chunki Mirjalol Qosimov bir o'zi zo'r o'ynagan bilan qolganmaydi, birinchi marta bo'lishi mana dedi. U undan ham oldin, undan ham baland ketayotganda u. Ha, turgan joyi tepaga qarab tepki mana shunaqasiga. Voratov yo'qdi bugun. Unaqa futbolistlar bizga kerak emas. Zo'r o'ynagan paytlar ko'p bo'lyapti, ayniqsa katta-katta mamlakatlarni terma komandasi kelib qolsa O'zbekistonga. Zborni komandalar, zo'rli komandalar, hammasini ko'z tegmasin, elasini ko'rsatib chiqarib yuboryapti. Elasini ko'rsatib chiqarib yuboryapti. Lekin o'zlari ham chetga chiqsa, elasini ko'rsatib kelyaptida. Endi hisob chiqaring, 6-1, 5-0, 4-0 pastga tushmaydi, 7-2, mana shu yerda hakamni shot deb yurishadi. Ko'rgan odam shu bilan O'zbekiston jahon chempionatiga chiqib ketadi deb o'ylaydi. Kelgandan keyin yo'q bo'ladi qoladi. Mana jahon chempionatida qayerdagi komandalarga biz muxlislik qildik-da. Masalan, men Fransiyaga kimdir, Braziliyaga kimdir, Italiyaga kimdir, Angliyaga kimdir, Germaniyaga balet qildi. Yo'q o'zimizning komanda. Biz ham rozi edik, O'zbekiston terma komandasi biz ham xohlardik, samolyotga o'tirib, tantanali ravishda kuzatib qo'ysak, bular uchib borib, Braziliyaga bir marta qo'nib, o'ynamasa ham mayli edi. Bitta-bitta maroj deb qaytib kelsa mayli edi. Shu tomosha qilib qaytib kelsa mayli edi. O'zimizni aeroportga ham chiqolmadi-ya. O'zbekiston degan katta bir mamlakatni nujul bir olib chiqolmaymiz. Olib chiqamiz. Faqat onaxonlardan iltimos. Shunaqa futbolistlar tug'ilishi kerak. Va bor yoshlar orasida shularni tarbiyalashimiz kerak. Hadi ish beravermasdan futbolga bording. Braziliyada yoshligidan futbolga qiziqchagan qarib qolsa, o'ynalmas deb o'zi muxlis bo'lib o'tirar ekan. Bizlarchi yoshligidan choyxonaga boradi, qarib qolib pensiyasi yana choyxonaga borib o'tiradi. Bir umr choyxonada o'tadi umri. Yoshligida abid qilgan choyxonaga kiradi, og'aynlar bilan kiradi, qarigandan keyin qayerdan boraman endi choyxonaga chiqadi yana. Ular bir umrga stadionda umr o'tib ketar ekan. Mahalla-mahalla o'ynatib, yoshlar tayyorlab berar ekan. Muxlislar. O'shuning uchun aytyapman. Onaxonlar, singillar, keyingi tug'ilib kelgan chaqalar hammasi Zidanga o'xshagan kalla qo'yadigandan bo'lsin. Ronaldinhoga o'xshab yuguradigandan bo'lsin. Va O'zbekiston jahon chempioni bo'lib turgan gap butun hamayoqqa shov-shuv bo'lsin. Eng qimmatbaho o'yinchilar qayerda desa, Braziliyada emas, O'zbekistonda degan gap kerak bizga. Rossiyaning Molniya elektronika magazini o'zining AliExpress'dagi sahifasida noutbuklar raspradajasi bo'layotganligini e'lon qiladi. Faqat 10-sentyabrgacha siz noutbuklarni 38%gacha chegirma bilan xarid qilishingiz mumkin. Noutbuklar narxi 10867 rubldan boshlanadi. Aksiyada ishtirok eting va o'z noutbugingizga ega bo'ling. Noutbuklar bilan video ostidagi havola orqali o'tib tanishishingiz mumkin.